Uyda, işte, okşta, yolda ve tatilde biz mobil telefonlar, planşetler, elektron kitaplar, notebooklardan faydalanamız. Bizni jahon axborot tarmog'iga oson ve tez ulanishimizni ta'minlovchi yana bir zarur qurilma bu Wi-Fi routerlari. Asosan uyda ve ko'proq ofislarda keng foydalaniladigan Wi-Fi routerlarining foydasi bilan birga zarari ham borligini bilamiz. Muxbirimiz mutaxassis bilan suhbat orqali shu mavzuga to'xtaladi. Kundalik hayotimizda qayerda bo'lishimizdan qat'iy nazar hamesha yangiliklardan xabardor bo'lib turishga odatlanib qoldik. Doimo muloqotda bo'lish uchun xizmat qiluvchi mobil aloqa vositalarimiz butun dunyoda ro'y berayotgan voqea hodisalarini o'tkazib yubormaslik imkonini bermoqda. Ammo olimlarning tadqiqotlariga ko'ra, Wi-Fi signalini uzatuvchi qurilmalar xavfli hisoblanar ekan. Shu bilan birga sog'lig'imiz uchun zararli tomonlari ham mavjud. Elektromagnit to'lqinlari uzoq muddat ta'sir etishi hujayraviy darajada ta'sir ko'rsatadi. Qanaqa kasallik keltirib chiqarishi fanda hali isbotlanmagan, lekin bu uzoq yillar mobaynida aynan shu bilan ishlash oqibatida keyinchalik markaziy asab tizimidagi o'zgarishlar, yurak-qon kasalliklariga olib kelish ehtimoli juda yuqori bo'ladi. Qon bosimini oshishi yoki tushib ketishi, ko'rish organlariga ham ta'sir qilishi mumkin. Bu eshitish organlari, tashqi sezuvchi organlar barchasiga bu o'z ta'sirini ko'rsatmay qolmaydi. Wi-Fi manbalaridan keladigan elektromagnit nurlanish asab tizimi va miyani doimiy ravishda bezovta qiladi. Doimiy ishlaydigan Wi-Fi routerlarga ega xonalarda odamlar tez charchashadi, bosimlari oshadi, yurak urishi tezlashadi va boshlari og'riydi. Mutaxassislarning aytishicha, ota-onalar shifokorlarga o'z farzandlarida asabiylashish va tajovuzkorlikning kuchayishi e'tiborning pasayishidan shikoyat qilishmoqda. Bu salbiy hodisaning sababi bizning hayotimizda atrofdagi kosmosga doimo zararli elektromagnit nurlanish chiqaradigan zamonaviy mobil qurilmalarning mavjudligida ekan. Laboratoriya jihozimiz bu umumiy elektromagnit maydon to'lqinlarini o'lchash uchun moslashgan. Mobil aloqa vositalaridan chiqadigan elektromagnit to'lqinlarini o'lchab ko'rsatamiz. Sizlarning ko'rib turibsizlar, mana mobil telefonida telefon qilingan paytida miqdor mana 668 mikrovat santimetr kvadratigacha yuqoriligi ko'rsatyapti. Wi-Fi tizimlari ham o'zidan elektromagnit maydon to'lqinlari tarqatadi. 3 metrdan 5 metrgacha radiusda kuchli elektromagnit to'lqinlari hosil qiladi. Sog'liqni saqlash vazirligining amaldagi sanitariya me'yor qoidalari ishlab chiqilgan. Xuddi uyali mobil aloqa vositalari kabi talablar qo'yiladi. Simsiz aloqa vositasi hisoblangan Wi-Fi routerlarini qayerlarga o'rnatgan ma'qul? Wi-Fi tizimini imkon qadar ko'p qavatli uylarda, podizda o'rnatgan ko'proq maqsadga muvofiq. Mutaxassislarning so'zlariga ko'ra, marshrutizatorlarning zamonaviy modellarida nurlanish darajasi past, biroq uning yaqin masofada doimiy ta'siri inson salomatligiga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Mobil aloqa vositalaridan foydalanish bo'yicha bu o'zimizni sanitariya gigiyena qoida talablari mavjud. Mobil aloqa vositalaridan foydalanish bir sutkada 15 minutdan ortiq so'zlashish mumkin emas. Me'yorlarimizda belgilab qo'yilgan. Har bir so'zlashish vaqti 3 minutdan oshishi kerak emas. Bu degani bir sutka davomida 5 marta 3 minutdan gaplashish mumkin degani. Agar uyda Wi-Fi kerak bo'lmasa, unda siz o'zingizni ortiqcha nurlanishga duchor qilmasdan tungi vaqtda yoki gadjetlar ishlatilmaydigan vaqtda routerlarni o'chirib qo'yganingiz ma'qul. Iroda Valijonova, Sirojiddin Husanov, Yoshlar.